limon ko'chatiga birinchi shakl berishda avvalambor limon ko'chatining ostki qismiga e'tibor berish kerak bo'ladi. Mana hozir biz sizga ko'rsatib beramiz. Mana pastga yerga tushib turgan novdalar esa kesiladi va qo'shimcha novdalar kaltaroq kesiladi. Mana bular mana o'sha meva beradigan novdalar olib tashlanadi. Chunki bu novdalar hosil berganda yerga yopishib qoladi. Va mana uzun novdalardan esa biz o'sha keyingi meva ajratadigan yoshdagi ko'chatlarni ayiramiz mana. Agar yana qaytarib o'taman, limon ko'chati kesilish davrida agar u erta hosil tukkanda yer bag'irlab yotadigan holatlar paydo bo'ladigan bo'lsa, biz ularni birato'la tagidan qirqib tashlaymiz. Mana hozir mana bu limon ko'chatimiz mana birinchi o'sha yozgi shakl berish davridan o'tdi. Yozgi shakl berishda quyidagilarga e'tibor berish kerak. Mana biz 2 ta novdani kaltaroq hajmda oldik va ana buni meva xona sifatida qoldirdikda qolgan novdalarni yerga tekkan novdalarni esa tozalab olib tashladik. Ammo shu bilan birgalikda mana ichida mana bahorda erta gul berib hosil beradigan novdalarni qoldirdik hozircha. Chunki bu hozircha qoldirib turamizda bahorgi shaklga sharoitiga qarab ularga yana shakl beriladi.